Yurmas ekan, aldoqchi mashinani. Oyimga hozir sizga yangi mushuk olib ketyapman, ro'molingizni o'rab turing deb aytib qo'ydim, ogohlantirib hijobda bo'lganlar uchun. Turishlar. Voy, bu Mercedesda ketdi. Voy, voy. Oh. Yurmas ekan, aldoqchi mashinani. Voy, bizni mushuk kutib o'tiribmiz. Voy, mashina oldingmi? Voy, mashina, voy, mushuk. Men qoldim, men qoldim, men. Voy, tika tika tika. O'zimga ishonmay ketaman. Amin. Allohim, ya Rabbi, ya Rabbi. Ilohim, yuzlaring hamisha yorug' bo'lsin. Baxtingni ko'rib hammani havas kelsin. Nurli bo'lsin, hayoting ham, baxting ham, taxting ham bekamni ko'z bo'lsin ilohim. Yuzlaring hamisha yorug' bo'lib, Allohim har doim ikki dunyo yuzlaringni yorug' qilib, omadlaring berib, ishlaring rivojini bersin.